Легендарный G30 kuzov BMW 530e, ya'ni gibridni. Xohlasangiz benzinni, xohlasangiz tokka tiqib elektr, xohlasangiz gibrid bo'lib juda kam расход qilib yurishingizga shahar uchun ideal variant. Eng maza qiladigan joyingiz salonni qarang, salonlarga полный mehr berilgan ekan. Head up display, lyuk, nimalar kerak? Harman Kardon akustika sistema, 69 ming пробег, краска si toza deyaptilar. Oldichasi полный bron. Mana qarang. Parda mardalargacha borda mashinada. Bilasiz, легендарный kuzovlar bular, chunki ishlab chiqarilmaydi bular. G30 yaxshi ko'radiganlar juda ko'p. Краска si tozasi bilasiz, kam, doim цениться qiladi. 69 ming пробег, пробег i ham ko'p emas va gibrid, juda ham экономичный yurishingizga ideal variant. Срочный ga qalblariga qo'l solib 49 900 ga ko'ndira oldik. Bosib yuboring, ishoning, unaqa narxga tozasi.